Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan Chust tumanida seminar tashkil qilindi. Uning tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Mahallalar bugün islohotlar maydonining asosiy nuqtasiga aylandi. Davlat rahbari tashabbusi asosida bugün har bir mahallada beshlik faoliyati yo'lga qo'yildi. Ichki ishlar vazirligi, kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi hamda yoshlar siyosati va sport vazirligini ayni tizimni yanada takomillashtirishga qaratilgan qo'shma qarori bugün har bir mahalla mas'uli oldiga aniq vazifalar qo'ydi. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan Chust tumani Baymoq mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etilgan seminarda ayni vazifalar chuqurroq o'rganildi va keng tahlil etildi. Prezidentimiz mahallalarga 500 ga 5 talikni bermadilar. Bu 5 talik mahallamizda bevosita amalga oshirish, ya'ni mahallabay, xonadonbay, fuqarobay ishlash tizimini yanada osonlashtirdi, yanada tizimli qilib berdi. Mana ko'rishingiz mumkin, bevosita profilaktika inspektori, ya'ni mahallalarda xavfsiz muhitni yaratish yuzasidan yangicha ishlash tizimi. Ya'ni bu joyda profilaktika inspektori dirijor, ya'ni koordinator, bevosita mahalla raisi, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi. Ushbu qo'shma qarorda bu beshlikni aniq vazifalar nimadan iboratligi ko'rinadi. Namangan viloyat 3-chi sektor rahbari boshchiligida o'tgan mazkur seminarda mahallalardagi bugungi yutuqlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar, qilinishi zarur bo'lgan vazifalar haqida so'z bordi. Endilikda aniq vazifalarga sidqidildan yondashilishi, shu asosda ish tashkil etilishi, mahalla aholisi bandligini ta'minlash, jinoyatchilikdan va ishsizlikdan xoli hududga aylantirishda eng muhim jihat ekanligi aytildi. Shu kuni mahalla aholisi uchun mehnat yarmarkasi ham tashkil etildi.